Rangsiz gullar serialining 63 qismi 2025 yil 30 oktyabr kuni soat 21:45 da Sevimli TV telekanalida namoyish etiladi. Bu qism tomoshabinlarni yana bir bor chuqur his-tuyg'ular girdobiga olib kiradi. Rangsiz gullar bu kozda yosh, yurakda chandiq qoldiradigan hikoya. Har bir gul rangli bo'lishi kerak edi, ammo ba'zilar hayotdan rangini yo'qotgan. Serial ijodkorlari har safar hayotning eng og'riqli nuqtalariga ehtiyotkorlik bilan teginadi. Qahramonlar o'z kechmishini yengishga, o'zini kechirishga harakat qiladi. 63 qismda kutilmagan burilishlar, dardli tan olishlar va yurakka o'rnashib qoladigan sahnalar ko'p bo'ladi. Rangsiz gullar inson qalbining oynasi bo'lib, unda yo'qotish, umid va bardosh aks etadi. Rangini yo'qotgan gullar ham yashnay olishini eslatadigan bu serial yana bir bor tomoshabin yuragidan joy oladi.